Assalomu alaykum. Xorijdagi tengdoshim ko'rsatuvi yana efirda. Guvoh bo'layotganingizdek, bugun biz tabiat qo'ynidamiz va ijodiy jamoamiz bilan birgalikda bugungi ko'rsatuvning sonini aynan shu yerda, ya'ni tabiat qo'ynida suratga olishga qaror qildik. Suhbatdoshim dunyoning jadal rivojlanayotgan mamlakatlardan biri bo'lmish Malayziyada va hozir ular bilan onlayn bog'lanamiz. Iskandar Fozilov 1992 yili Toshkent shahrida tug'ilgan. 2015 yilda Malayziyaning Segi universitetini xalqaro turizm va mehmonxona boshqaruv yo'nalishida tamomlagan. 2014 yili Jazira Agency kompaniyasiga asos solgan. Turizm masalalari va xorijda oliy ta'lim olishga ko'maklashuvchi ushbu kompaniya bugungi kunda dunyoning 16 ta davlatidagi kompaniyalar va ko'plab universitetlar bilan hamkorlik qilmoqda. Iskandar Fozilov joriy yilda Tripline UZ sayti faoliyatini ham yo'lga qo'ydi. Yaxshimisiz? Charchamaysizmi? Vaalaykum assalom. Farangizxon, yaxshimisiz? Tuzumisizlar? Ishlaringiz yaxshimi? Charchamaysizlarmi o'zingizlar? Rahmat, yaxshi, xudoga shukr. Kayfiyatlaringiz qanday? Kayfiyatlar har doimgidek a'lo darajada. Xudoga shukr. Orqangizda bir chiroyli manzara ko'rinyapti. Qayerdasiz hozir? Men hozir Malayziya davlatidan Kuala Lumpur shahrida turibmiz. Atrof ko'rsanglarmi, ko'rsataman sizlarga. Orqam turgan eng baland bino bu Malayziyaning simvoli Twin Tower. Bu yerda turistlarning zonasi mana ko'rishingiz mumkin. Ajoyib. Juda ham chiroyli. Turli davlatlardan turli odamlar kelib, har xil suratlarga tushib, esdalik uchun asmaga tushadi. Twin Tower Malayziyaning Petronas kompaniyasiga tegishli bo'lgan bino, ofisli joy. Bu yerda 5 etajli shopping mall, tepalari hammasi o'tsiz. Tushunarli, Iskandar aka. Men esa hozir poytaxtimizning qoq markazida joylashgan Amir Temur xiyobonidaman. Mayin shabada esib turibdi. Quyosh ham charaqlayapti. Ob-havo qanday u yerda? Bu yerning havosi tushuntirib bo'lmaydigan darajada, chunki bir qarasangiz quyosh chiqib turadi. To'satdan bulut kelib, yomg'ir shunaqa qattiq yog'adiki, qatga qochishga ham ulgurmay qolasiz-da. Havosi nepritska zo'ymi? Umuman aytib bo'lmagan darajada. Ijtimoiy tarmoqlardagi suratlaringizda ko'rdim, juda ham ko'p davlatlarda bo'lgan ekansiz. Umuman sayohat qilishni yaxshi ko'rar ekansiz. Menimcha sayohat qilishni yoqtirmaydigan odam o'zi bo'lmasa kerak. Sababi sayohat bizga juda ko'p narsa beradi. Men o'zim sayohat qilishni juda yaxshi ko'raman. Vaqtim bo'ldi deguncha, imkonim bo'ldi deguncha biron bir chet el davlatlarida sayohat qilib kelishni ko'nglim tugib qo'yib, shu narsaga harakat qilib intilaman. Xo'p, sayohatlar bizga juda ko'p narsa beradi. Chunki har bitta davlatda o'ziga yarasha milliyligi bo'ladi. Har xil xalqning yashash tarzi, turmush tarzi bizga har doim yengillik olib kiradi. Fikrlashimizni kengaytiradi, dunyo qarashimizni kengaytiradi. Shuning uchun har gal sayohatda bo'lib kelganimdan keyin ishxonamda ishlashimga ishtiyoqim yanada ham kuchayadi. Yengillik olib kirishga harakat qilaman. Malayziya davlatining bir qancha shaharlari, ya'ni Kuala Lumpur shahri, Langkawi oroli, Malakka shahri, Putrajaya shaharlarida bo'lganman. Tailandning Bangkok shahrida, Phuket, Pattaya orollarida, Indoneziyaning Jakarta shahrida, Bali orolida bo'lganman. Rossiyaning Moskva shahrida, Hindistonning Delhi, Jaipur, Mumbai shaharchalarida bo'lganman. Keyin Turkiyani Istanbul shahrida, Birlashgan Arab Amirliklarining Dubay shahrida, Abu Dhabi shaharlarida bo'lganman. Bu ro'yxatdan chekinib qolish niyatim yo'q. Xudo xolisa, yana ham yangi joylarga borishni niyat qilib rejamda bor. Ha, aytib o'tishim kerak, Singapurda ham juda ko'p bo'lganman ish masalasida. Iskandar aka, siz hozir xizmat safaridamisiz yoki sayohat qilyapsizmi yerda? Malayziya davlatining Kuala Lumpur shahriga do'stlarim, hamkorlarim bilan birga keldik, 3 kishi bo'lib. Bir o'q bilan ikkita qilgan urush maqsadida ham sayohat, ham xizmat safari. Ko'proq xizmat safari desam ham bo'ladi, chunki 21 mart kuni bizning kompaniya tomonidan tashkil etilgan Sumalak bazmi bo'lib o'tdi bu yerda. Barcha o'zbekistonliklarni bir joyga yig'ish maqsadida hamda chet elliklarga Sumalak haqida, Navro'z haqida ozgina bo'lsa ham ko'rsatib berish maqsadida Sumalak bazmini tashkil etdik. Undan keyin 22 mart kuni
Kuala-Lumpur shahrida bizning ofisimizning ochilish marosimi bo'ldi. Toshkentdagi ofisimizning filial ochildi. Shuning uchun ham keldik. Xo'p, bu yerda biz hozir malayziyaliklarni, indoneziyaliklarni O'zbekistonga jalb qilish ishlarini olib bormoqdamiz. Chunki xabaringiz bor, turizm bizning davlatda juda keng ko'lamda rivojlanib kelmoqda. Shu imkoniyatlardan foydalangan holda O'zbekistonimizni bu yerlarda tanitish asosiy maqsadimiz hisoblanadi. Aynan shu sayohatlaringiz chog'ida biror bir qiziqarli voqea ham bo'lganmi? Agar bo'lgan bo'lsa, aytib bersangiz. Xo'p, talabalik davrimizda ham, ko'pgina sayohatlarimizda ham qiziqarli voqealar juda ko'p bo'lgan. Aytishim mumkin bo'lgan bir qiziq voqea bor. Bu ham qiziq voqea, ham bo'lajak Tailandga sayohat qiladiganlarga yordam sifatida bo'ladigan maslahat. Tailandga borganimizda bizga hech qanaqa narsadan xabarimiz yo'q. Tailandga borganmiz birinchi marta Phuket oroliga 5 ta o'zbek bo'lib borganmiz Tailandga. Phuket orolida bizni bilishimizcha halol ovqat topish juda ham qiyin ekan, juda bir mushkul narsa ekan. Bizga bunaqa muammo borligiga o'ylamagandik, bunaqa muammo bor deb va bunga tayyor emasdik. 4 kunga borganmiz, 4 kun sayohat davomida 4 kun 3 mahal faqatgina shokoladli bulochka yeb yurganmiz. Bu o'sha paytda bizga juda qiyin tuyulgan, juda kulguli tuyulgan, chunki biz endi O'zbekistonda osh, qozonkob kabi baquvvat ovqat yeb yurgan o'zbek jaydari bolalariga faqat bulochka yeb yurish Tailandda juda og'ir, juda bir mushkul bir narsa. O'shaning uchun ham maslahatim Tailandga sayohat qiladiganlarga hozir konservali oshni chiqib ketgan shunaqa narsalar olib olishlarini maslahat bergan bo'lardim. Sayohat qilishni xush ko'ruvchi inson sifatida aytingchi, bo'sh vaqtingizda nimalar bilan shug'ullanasiz? Umuman hobbingiz bormi? Avvalambor bo'sh vaqt qoldirmaslikka harakat qilaman. Sababi biz hozir unaqa yoshda emasmiz. Ishlashimiz kerak qon qaynotgan paytda. Bo'sh vaqtlarimda asosiy vaqtimni oilam bilan o'tkazishga harakat qilaman. Oilam davrasida yoki bo'lmasa do'stlarim davrasida o'tkazishga harakat qilaman. Bundan tashqari hobbilarim ham bor. Hobbilarim, men o'zi sport shaydosiman. Eng asosiy hobbilardan biri bu futbol o'ynash. Do'stlarim bilan har hafta, haftada bir marta, ikki marta futbol o'ynab turamiz. Kanda qilmasdan. Keyin qish paytlari snowboarding sportiga juda qattiq kirishganman. Men oxirgi 3 yilda bu bilan muntazam shug'ullanib kelib bundan tashqari kundalik hayotimda yana trenajyor zaliga katta ahamiyat beraman. Trenajyor zalda shug'ullanishni to'xtatmaslikka harakat qilaman. Chunki erkak kishiga sport doim kerak. Sog'liqni ushlab turish uchun ham, formani ushlab turish uchun ham sport kerak. Kitob o'qishga qiziqaman. Biznes kitoblarini asosan biznes yo'lini o'qishga qiziqaman. Hozirgi kunda Dmitriy Partnyaginning Transformator kitobini o'qishni boshladim. Ko'p bo'lgan 3-4 kun bo'ldi. Xudo xolisi bundan ham ishimizga, sohamizga kerak bo'ladigan bu narsa o'rganaman, yengillik olaman degan umiddaman. Iskandar aka, siz Toshkent-Singapur yo'nalishi bo'yicha ko'p qatnar ekansiz Malayziyaga. Nega aynan Toshkent-Singapur? U yerda ham kompaniyangizning filiali bormi? To'g'ri topdingiz, Farangizxon. Singapurga ham, Malayziyaga ham ko'p borib turamiz. Asosiy sababi Malayziyada birga o'qigan do'stlarim ko'pi Singapurlik edi. Singapurda yashashadi.
Ve hozirgi kunda ular bilan hamkorlik masalasida juda ko'p uchrashuvlar o'tkazyapmiz. Kelajakda hozircha afsuski filialimiz yo'q, lekin kelajakda xudo xohlasa ochish niyati bor. Chunki Singapurdan ham juda ko'pgina turistlar O'zbekistonga borishga qiziqish bildirishyapti. O'zbekiston haqida u yerda ham ma'lumotlar tarqatishni, ma'lumotlar berishni boshlayapmiz. Shu kabi ishlar sababli Singapurga borib turaman. Iskandar aka, shu yili Tripline News saytiga ham asos solibsizlar. Sayt haqida qisqacha ma'lumot bera olasizmi? Ha, 2018-yil yanvar oyidan boshlab Tripline kompaniyamiz faoliyat yuritishni boshladi. Tripline turizm sohasida yangiliklardan biri bo'lmoqda hozir kun kelib. O'rta Osiyoda bunday veb-sayt hali yaratilmagan, hali faoliyat boshlamagan. Xabaringiz bo'lsa, booking.com, agoda.com kabi juda ko'plab dunyo miqyosida veb-saytlar mavjud. Bu veb-saytlardan siz onlayn tarzda gastinsim, ya'ni mehmonxonalar bron qilish imkoniyatiga egasiz. Lekin agar ahamiyat bergan bo'lsangiz, dunyo miqyosida turpaket, tayyor turpaketlarni bron qiladigan saytlar mavjud emas. Shundan kelib chiqqan holda biz Tripline'ga asos soldik. Tripline O'rta Osiyoda, nafaqat O'rta Osiyoda, balki Osiyoda birinchi kompaniya tayyor turpaketlarni klientlarga taqdim qiladi. Hozir kun kelib bizda faqat turpaketlar emas, balki mehmonxona va sanatoriyalar ham mavjud. Faqatgina O'zbekistondagi. Keyinchalik buni kengaytirish maqsadida chet eldan hamkorlarni, chet eldan investorlarni jalb qilish rejalarimizda bor. Mana hozir Malayziyadamiz, buning asosiy sababi ham Tripline. Nimagaki O'zbekistonga turistlarni jalb qilishda Tripline sistemasini bu yerda keng qo'llab, juda ko'plab hamkorlariga buni taqdim qilib kelmoqdamiz. Xudo xohlasa Tripline dunyo miqyosidagi kompaniya bo'lishiga ishonchimiz komil va biz bunga bor kuchimizni bergan holda shuni harakatini qilmoqdamiz. Iskandar aka, siz Malayziya davlatida Segi universiteti xalqaro turizm va mehmonxona boshqaruvi yo'nalishida tahsil olib, Toshkentga qaytgach Jazira Agency kompaniyasiga asos solgan ekansiz. G'oya sizda qanday paydo bo'ldi? 2011-yil menda Malayziyada Malayziyada o'qishga qiziqish tug'ildi va 2011-yil iyulda oyida Malayziyaning Segi universitetiga o'qishga qabul qilindim. 2015-yil o'qishni tugatdim. Men tugatgan yo'nalish bu xalqaro turizm va mehmonxona boshqaruvi edi. 4 yil men uchun juda katta tajriba bo'ldi. Bu yerda olgan bilimlarimni Toshkentda ishlatishga qaror qildim. Toshkentda ikki do'stim, Mirsayid va Begzod do'stlarim bilan birgalikda bizda shunday g'oya paydo bo'ldi: turagentlik ochish, turab operator bo'lish. Buning eng asosiy katta sababi O'zbekistonga turistlarni jalb qilish. O'zbekistonga shu turistlarni jalb qilgan holda ularga ko'rsatish bizning milliyligimizni, bizning tarixiy obidalarimiz, Samarqand, Buxoro, Xiva shaharlaridagi barcha tarixiy joylarni ularga ko'rsatish, dunyoga olib chiqish edi. Hamda shu bilan birgalikda O'zbekistondagi insonlarga chet elga sayohatlarda yordam berish. Albatta, aytib o'tganimdek, sayohat bizga ko'p narsa beradi. Shuning uchun ham ularga yordam berish maqsadida turagentlikka asos soldik. Shu bilan birgalikda talabalar uchun ham chet elda o'qish yo'nalishimiz ham bor. Chet eldagi yetakchi universitetlar bilan shartnomaga egamiz hozirgi kunda va abituriyentlarga tanlashda yordam beramiz, viza olishda yordam beramiz. Aniq sonlar bilan ayta olasizmi, hozirgi kungacha qancha yoshlar shunday baxtga erishdilar? Agar xabaringiz bo'lsa, statistikalarga tayangan holda aniq sonlar esimda yo'q-ku, lekin bizani O'zbekistondagi universitetlarga bitta o'ringa 12 ta yoki 13 ta odam to'g'ri kelyapti abituriyentlar. Agar bitta joyga 13 ta odam to'g'ri kelgan holda bitta odam kirsa, qolgan 12-tasi nima qiladi? Ular ilimsiz, bilimsiz qolib ketishi bu juda ayanchli ahvol. Shuning uchun ham biz bizga o'xshagan tashkilotlar aynan shu kiraolmaganlar yoki litsey kollejda 3-chi kurs talabalar, abituriyentlar chet elda o'qishga qiziqishini bildirishsa, ularga ko'mak berishdi. Qanday universitet tanlashni biz ko'rsatamiz. Chunki biz hamkorlik qilayotgan universitetlar hammasi
nima desam ekan, yetakchi universitetlar dunyo miqyosida o'z o'rniga ega top 300 500 ta reytingda bor universitetlar va bularga kirish oson emas. Shuning uchun biz kabi tashkilotlar o'qishga kirishda yordam beramiz, viza olishda yordam beramiz. Kelajak avlodga to'g'ri yo'l tanlashda ko'mak berayotganimizdan juda ham xursandmiz. Tushunarli, Iskandar aka. Mana chet elda o'qishni davom ettirish uchun, chet elda grant yutib o'qishga kirish uchun va yashash uchun o'rtacha miqdorda moliyaviy tomondan hisoblaganda qancha miqdorda pul kerak bo'ladi? Biroz oldin aytdim, havosini, Malayziyaning havosini tushunish juda qiyin edi. Mana yarim soat oldin havo juda issiq, quyosh chiqib turgan edi. Birdaniga quyosh kirib ketib, yomg'ir quyishni boshladi, mana ko'rishingiz ham mumkin. Endi savolingizga qaytadigan bo'lsak, Farangizxon, chet elda o'qish unaqa qiyin emas. Hujjat ko'p yig'iladi, qimmat degan gaplar noto'g'ri. Chunki har bitta klientga bizda individualni taklif bo'ladi. Hujjatlar hammasi elementarna hujjatlar. Bular pasport, maktab attestati, litsey diplomi va medicinskiy spravkalar. Bo'ldi, boshqa hech qanday ortiqcha dokument kerak bo'lmaydi. Qoya hammasini biz firmadagilar biz shug'ullanamiz bu narsalar bilan. O'qishlar 700-800 dollardan boshlab yiliga 15-20 ming dollargacha bo'ladi. Albatta bu siz tanlagan davlatga, siz tanlagan universitetga, siz tanlagan yo'nalishga ham qaraydi. Har bitta universitetda, har bitta fakultetning narxi o'ziga yarasha qimmat, arzon, turli xil bo'ladi. Agar qadam-qadam aytadigan bo'lsam, o'qishga kirish jarayonlarini birinchi avvalambor o'qish tanlanadi, keyin biz hujjat ro'yxatini beramiz, hujjatlarni bizga olib kelingandan keyin biz tarjima qilib, buni o'qish bilan bog'lab yuboramiz o'qishga. O'qishga kirishingizni biz ta'minlaymiz. Xo'p, o'qishga kirish uchun ko'pgina universitetlarda talab IELTS kamida 5.5 bo'lishi kerak, kamida. Agar IELTS sertifikati bo'lmasa, unda o'qishni o'zining imtihoni bo'ladi. Test bo'ladi. Testdan so'ng Skype orqali intervyu o'tkaziladi. Bularning barchasidan muvaffaqiyatli o'tgandan keyin talabalar bemalol o'qishlarini boshlashlari mumkin. Rahmat ma'lumotlaringiz uchun. Bilib oldik. Juda ham kerakli ma'lumot bo'ldi biz uchun. Keling endi boshqa savolga ham o'tsam. Yaqindagina internet ijtimoiy tarmoqlarida tarqalgan bir videoga ko'zim tushib qoldi. U yerda shunday deyilgandi. Aynan chet elda o'qish uchun grantlar taklif qiladigan firmalarga ishonmang. Ularning aksariyati sizdan pul undirishingizda bo'lishadi. Hattoki saytdan topib to'ldirsa bo'ladigan oddiy anketalarni ham ancha-muncha pul turadi deya pul undirishadi deyishgan. Bunga fikringiz qanday? Yaxshi savol bo'ldi, Farangizxon. Bu biznes. Har bitta industriyani o'zgarishi kamchiligi bo'ladi. Bizani kamchiliklarimizga, bizani yo'nalishimizdan kamchilik buni kiritsak bo'ladi. Ha, bunaqa kompaniyalar yo'q emas. Hozir kun kelib odamlar ham prosta personalar chet elda ta'lim, chet elda grantlar taklif qilishyapti. Endi ularga ishonmay deya olmayman, chunki ular tanishingiz bo'lishi mumkin. Ba'zi birlari rostagasim shunaqa ish bilan shug'ullanib, rostdan yordam berish niyatida bo'lar balki. Lekin maslahatim davlat ro'yxatidan o'tgan korxonalargagina ishonsangiz, maqsadga muvofiq ish bo'lardi. Avvalambor grantlar mavjud, uni olib berish imkoni bor. Biz mana aytib o'tganimizdek, universitetlar bilan hamkorlik qilamiz va universitetlar IELTS baholari baland bo'lgan, litsey kollej baholari baland bo'lgan iqtidorli talabalarga grantlar ajratishadi chet eldan va shularni biz o'quvchilarga taqdim qilamiz. Endi arzimagan qog'ozni mo'may pulga sotish bu endi insofsizlik. To'g'risi insofsizlik. Lekin bunday qilib kun kechirayotgan, ishlayotganlar ham bor. Endi ularni oldinoq olish juda qiyin. Bizani
O'tishim kerak bo'lgan narsa, ular doimo oldinga qo'yilgan maqsadga erishishlarini istayman. Doimo oldinga intilish, O'zbekistonimizni rivojlantirish, yengillik olib kirishlarini istayman. Jack Ma, Alibaba asoschisining bir gapi menga juda ham yoqadi. Hech qachon eng zo'ri bo'lishga intilmang. Har doim birinchi bo'lishga intiling degan gaplarini o'zimga shior qilib olganman va shuni shior qilib olishni hozirgi kunda yoshlarimga tavsiya qilgan bo'lardim. Faqatgina yengillik kiritishga intilishni xohlayman. Chet elda o'qimoqchi bo'lganlarga biz doim yordam berishga tayyormiz. Bu qiyin narsa emas. Eng asosiysi o'zingizda xohish bo'lsa va boshlang'ich bilimga ega bo'lsangiz bas. Yo'g'ini bizga qo'yib bering. Xudo xolisi qo'limizdan kelgancha yordam berishdi. Yordam berishga harakat qilamiz. Iskandar aka, mazmunli qiziqarli suhbatingiz uchun sizga tashakkur. Sizni O'zbekistonda qolamiz. O'zbekistonda ko'rishguncha deya sizdan xayrlashamiz. Sizga ham mazmunli suhbat uchun katta rahmat, Farangizxon. Xudo xolisi ishlaringizga omad. O'zingizga sog'lik salomatlik tilab qolamiz. O'zbekistonda ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar. Xayr. Mana ko'rsatuvimizning navbatdagi soni ham o'z nihoyasiga yetdi. Ko'rsatuvimizning keyingi qahramoni aynan siz bo'lishingiz mumkin. Buning uchun esa ekraningizda namoyon bo'lgan ijtimoiy tarmoqdagi manzilimizga o'zingiz haqingizda qisqacha ma'lumotni taqdim eting. Yana ko'rishguncha deya, salomat bo'ling.